Umuman olganda bu biznesda foyda bormi, yo'qmi, Islomjon qanaqa bo'lar ekan deb ko'pchilik qiziqyapti. Qancha daromad qildingiz? Nima bo'ldi deb qiziqayotganlar bor. Shu bilan Islom Jo'rayev biznes tamom bo'ldi. Parrandalar tuxumdan qoldi deb o'ylaganlar bo'ldi-da. Aslida unday emas. Men yolg'on gapirmayman va yolg'on gapirib savdo ham qilgim kelmaydi umuman. Har doim to'g'risini aytishga harakat qilaman. O'rtoqlar, mana shu tovuqlarni sotmoqchiman. Soni 350 talar bor. Xo'roz makon aralash, bir makoni bir 300 talar bor. Narxi 100 ming so'm. Nimaga 100 ming so'm deydigan bo'lsangiz, o'rtoqlar, bu makonlar o'zlaring ko'rib kuzatgansizlar juda yosh. Ya'ni qarimas. Kimdirlar qari deydi, qarimas. Buni olgan odam albatta zo'r baraka topadi, nasib. Men sotishimga sabab bu yer aholini ichi bo'lgan natijasini ko'rishimiz mumkin. Shu jo'jalarni ko'paytirib sotayotganmiz. Sotuvdan jo'jalari bor. Hammasi har xil, katta kichikligiga qarab, kunligiga qarab narxi chiqaveradi. Hozir bizda eng kattasi 12 ming so'mligi bor. Assalomu alaykum, bizni qadrdonlar, yaxshimisizlar? Charchamasdan Islom Jo'rayev kanalini tomosha qilib, shu biznesda nima bo'lyapti ekan deb qiziqib ko'rganlar. Andijon qora tovug'ini bu yil birinchi yil boqdim, ko'rdingiz. Natijani, rezultatni ko'rib turibsiz. Mana bu yoqda tuxumlar yotibdi. Ko'rsatib qo'ying tuxumlarini ham. Tuxumlarimiz ham o'rtoqlar zo'r tovuqlarni tug'ishi, keyin bir ikkita tanishlardir yoki o'sha ko'rib biladiganlar. Mana bu yoqlarda ham tovuqlarimiz yotibdi. O'rtoqlar, mana qochdi yana tug'yotganlar. Mana shu tovuqlarimiz mana hozirgi kunda sotuvga qo'ydik. Tug'yotgan, deyarli hammasi tug'yotgan tovuqlar, makonlar hammasi zo'r va yosh. Sababini aytib o'taman. Islomjon biznes tugadimi, nima bo'ldi deganlarga yo'q. Biznes tugagan yo'q o'rtoqlar. Biznes davom etadi nasib. Faqat Xudo xohlasa boshqa joyda kengroq, kattaroq ob'yomda davom ettiramiz. Hozir bu parrandalarimizni kimdir shu holatda ko'rib, kimdirlar xursand, kimdirlar balki xafadir. Chunki o'yladi ba'zilar, bo'ldi, shu bilan Islom Jo'rayev biznes tamom bo'ldi. Parrandalar tuxumdan qoldi deb o'ylaganlar bo'ldi-da. Aslida unday emas. Men yolg'on gapirmayman va yolg'on gapirib savdo ham qilgim kelmaydi umuman. Har doim to'g'risini aytishga harakat qilaman. O'rtoqlar, mana shu tovuqlarni sotmoqchiman. Soni 350 talar bor. Xo'roz makon aralash, bir makoni bir 300 talar bor. Narxi 100 ming so'm. Nimaga 100 ming so'm deydigan bo'lsangiz, o'rtoqlar, bu makonlar o'zlaring ko'rib kuzatgansizlar juda yosh. Ya'ni qarimas. Kimdirlar qari deydi, qarimas. Buni olgan odam albatta zo'r baraka topadi, nasib. Men sotishimga sabab bu yer aholini ichi bo'lganligi uchun qo'ni-qo'shnilar juda shovqin qilib yoryapti. Hidi yo'q. Hidi masalasi yo'q, lekin shovqin bor. Shunday bo'lsa-da, biroq qo'shnilarga shu xalaqit bermasdan biznes qilay degan maqsadda hozircha bularni sotaman. Men aytgandim, ozgina endi 1-2 oy jo'jalaridan ko'paytirib olay, keyin sotaman degan edim. Nasib hozir bularni sotmoqchiman, sotaman. Bular o'rtoqlar endi tuqqan bo'lsa 2,5 oy tuxum tug'di-da. Bunaqa ko'p bo'lmadi. 2,5 oy atrofida tuxum tug'di. Hali bular yana 4 oy, taxminan 4 oy va undan ko'proq tuxum tug'adigan tovuqlar. Bular tovuqlar vobshe hammasi молодец, hammasi shakalad bor-ku. Xo'rozlar ham xuddi shunday. Narxi 100 ming so'mdan sotmoqchimiz. Narxini aytdimmi yo'qmi bilmadim. Telefon raqamim mana narxi 100 ming so'mdan iloji boricha optimga sotishga harakat qilamiz. Ya'ni 100 ta, 50 ta olaman degan o'rtoqlar aloqaga chiqaverasizlar. Mana xo'rozlarimiz ham hammasi bir-biridan go'zal.
Makiyonlarni biroz hozir mana yomg'irdan keyingi ko'rinishga sizga nima deydi, xunukroq ko'rinayotgandir, lekin bu makiyonlar taka bo'lsin, sut bersin deydi-ku, shunaqangi bir haligi tovuq bo'lsin, tuxum bersin degan, tuxum beradigan tovuqlardan. Sotib olgan odam baxtli bo'ladi. Hozir jo'jalarni ham ko'rsataman. Telefon raqamini aytgancha videoni o'zida ekranda chiqadi. O'shaga telefon qilasizlar. Manzilimiz Namanganda Mingbulog'ida, Jamashoyda. Bu narsaga birinchi marta ishim tushayotganligi uchun o'rtoqlar, bunda dastavkamiz yo'q. Kelib olib ketsangiz yaxshi bo'lar edi. Endi kim biladi, 10 ta 20 taga ham savdo bormi deb so'raganlarga iloji boricha 50 ta, 100 ta qilib sotishga harakat qilamiz. Balki kimdir optim hammasini olmoqchidir. Shunaqalarga ham sotamiz. Telefon qilaverasizlar, qiziq bo'lsa, haqiqiy chiroyli, yaxshi yosh tovuq olaman deganlarga. Xona aka, tovuqlarimizni ancha vaqt mobaynida boqib ko'rsatdik va xona akilashgan. Bizniki ya'ni tashqarilarga chiqib yurgan fabrika emas. Tashqarilarga chiqib yurgan, bug'doy bersangiz bug'doy yeydi. Shu yaxshi boqsangiz, yaxshi hosil beradigan tovuqlar. Mana bu yoqda ham yuribdi, ko'rsatib qo'ysangiz. Bu yoqdagilarni ham. Telefon raqamlarimizga telefon qilaverasizlar. Namanganda Mingbulog' Jamashoyda kelib xarid qilaverasizlar. Umuman olganda bu biznesda foyda bormi, yo'qmi, Islomjon qanaqa bo'lar ekan deb ko'pchilik qiziqyapsiz. Qancha daromad qildingiz? Nima bo'ldi deb qiziqayotganlar bor. Daromad albatta yaxshi bo'ldi. Keling mana bu yerda. Jo'jalarimiz ochib chiqish jarayoni sezonda, o'rtoqlar, sezonda. Yaxshigina bundoq teparoq ko'rsatsangiz ana. Ha? Sezonda o'rtoqlar bemalol endi yaxshigina pul qilib olsa bo'ladi. Sababi men mashuncha daromad qildim, sizlar ham qiling deb ayta olmayman. Sababi asosiysi bu ishlarni daromadiga emas, shu ishni eplay olaman yoki yo'q deb harakat qilish kerak-da, men nazarimda. Bu ishni albatta har doim qila olaman deb qilish kerak-da, hamma ishni ham. Mana natijasini ko'rishimiz mumkin. Nima gap so'z deganlarga hozirgi kunda ko'z tegmasin, mana bu yoqdagi jo'jalarni ko'rsating. Yangi ochib chiqqan tepalarida, hamma joyda o'rtoqlar jo'ja. Mana bu yoqlarda ham. Mana shu jo'jalarni ko'paytirib sotayotganmiz. Sotuvdan jo'jalari bor. Hammasi har xil, katta kichikligiga qarab, kunligiga qarab narxi chiqaveradi. Hozir bizda eng kattasi 12 ming so'mligi bor. O'sha necha kun? 16 kun bo'ldimi, 12 kun bo'ldimi shunaqa. Xullas narxi 12 ming so'm, bozor bilan bir xil. Yangi ochib chiqqan 1-2 kunlik jo'jalar, 2 kunlik jo'jalar ular 7 ming so'm. Keyin yana 3-4 kun o'tadigan bo'lsa 8 ming so'm, shunaqa. Masalan, o'sha mana jo'jalarimiz bor. 9 ming so'm, 10 ming so'm, har xil jo'jalar bor, har xil partiyasi. Ya'ni bular hammasi 4 kun farq bilan chiqqan. Tuxumni 4 kun farq bilan qo'yganligimiz uchun jo'jalarimiz shunaqa farq bilan ochib chiqqan. Daromadi zo'r qilsangiz bo'ladi. Agarda jo'jadan sotib olmoqchi bo'lsangiz, mayli jo'ja ham sotaveramiz, siz ham qilmoqchi bo'lsangiz. Aniq konkret mana shuncha foyda bor deb aytmasligimga sabab odamlar birinchi o'rinda pulga qiziqib, men ham shuncha pul topaman deb ko'p xarajat qilib qo'yishini xohlamayman-da. Shu xolos, ertaga yutqizib qo'ymaslik maqsad. Mana shu jo'jalarimiz misol uchun 12 ming so'mdan. Mana shu katta jo'jalarimiz. Bozor bilan bir xil sotamiz, xo'rozmakni aralash. Jo'jani faqat sog'lomidan beramiz. Ko'z tegmasin, hamma jo'jalarimiz yaxshi. Hozirgi kungacha hech kim bizdan jo'ja sotib olib xafa bo'lgani yo'q. Faqat xursand bo'lishyapti. Shu qatori siz ham xursand bo'ling deymiz xolos. Mana bu yoqda yana jo'jalarimiz bor. Bularda o'sha kunligi boshqa, misol uchun xastagilardan 4 kunga farq qiladi. Mana
ular ana shunday brollerni yemidan yeb qo'ygan. Hozircha endi start yemi bor, lekin makka bug'doy hammasini berganman, o'rgatganman. Ya'ni makka bug'doylarni ham yormasini yeydi bemalol bu jo'jalarimiz. Shunaqa biznes ketayotgan. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar. Xohlasalaring onalaridan, xohlasalaring bolasidan mana sotuvda bor. Videolarimizga bittadan like bosib, qo'llab turganlar, shu proyektni boshlaganimizdan beri kuzatib kelgan bizni ko'p muxlislarimiz bor. Ularga ham hammalaringga kattadan katta rahmat aytamiz. Proyekt hali tugagani yo'q. Hali davom etadi. Hali yana biznes qilamiz. Ya'ni mana shu jo'jalardan yana inkubatorda tuxumlari bor. Ulardan xudo xolasa ko'paytirib hali sizlarga yana yangi loyihalarda tomosha qilishga yaxshi videolarni tayyorlab boramiz. Bu masalada ko'nglingiz to'q bo'lsin o'rtoqlar. Bu jo'jalarimizni qarang ajoyibligini. So'z tegmasin. Endi har kunlik qiladigan ishimiz shularga qarash, hozir bo'sh vaqtda. Shu sabab bilan endi bo'sh vaqtga o'rin yo'q bizda hozir. Ya'ni hozir oldin bo'sh vaqt bo'lgan bo'lsa, hozir bo'sh vaqtni o'zi yo'q. Endi faqat ish. Endi sezonda ishlash kerak-da. Hadima yaqinda dam olishga ham boramiz. Xudo xolsa chet el davlatlarida o'ynab dam olib kelamiz. Sizlarga kattadan katta rahmat. Videoni shu joygacha ko'rganlarga sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz.